Assalomu alaykum. Ushbu videoda siz Android qurilmasiga Linebet ilovasini qanday yuklab olish va ro'yxatdan o'tishda promo kod yordamida oshirilgan bonusga ega bo'lishni bilib olasiz. Video tavsifida ikkita muhim havola mavjud. Birinchisi Linebet platformasining rasmiy saytiga olib boradi. Ikkinchi havola esa mobil ilovani yuklab olish uchun mo'ljallangan. Shunchaki ustiga bosing yoki nusxa olib, telefoningiz brauzeriga joylab oching. Ilova faylini yuklab oling va o'rnatishni boshlang. Ba'zi hollarda telefoningiz noma'lum manbalardan o'rnatishga ruxsat so'rashi mumkin. Bu ko'plab ilovalar uchun odatiy jarayon. O'rnatish tugagach, ilovani oching yoki to'g'ridan-to'g'ri sayt orqali akkaunt yarating. Oshirilgan xush kelibsiz bonusini olish uchun AsiaGift promo kodidan foydalaning. Ushbu kod yordamida bonusingiz 30% ga oshadi, yashash mamlakatingizdan qat'i nazar. Masalan, O'zbekiston foydalanuvchilari uchun bonus 100 yevrodan 130 yevrogacha oshadi. Bonus sizning valyutangizga amaldagi kurs bo'yicha konvertatsiya qilinadi. Tomosha qilganingiz uchun rahmat va keyingi videolarda ko'rishguncha.